Ozod Nazar, men Sarvar Usmon. 3-may Jahon matbuot erkinligi kuni. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 1993-yil 20-dekabrdagi maxsus rezolyutsiyasi bilan ta'sis etilgan bu atoqli sananing bu yilgisi arafasida milliy mass-mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi Vasiylik kengashi raisi Komil Allamjonov o'zbek matbuotining kechagi, bugungi va ertangi kuni haqida chiqish qildi. Komil Allamjonovning fikricha o'zbek matbuotining kechagi kuni zim ziyo, buguni ziyoli, ertangi kuni esa nurafshon bo'ladi. Kechagi kun qanday bo'lganini notiq aytmasa ham bilardik, lekin o'zbek matbuotining buguni va ertangi kuniga oid savollarimiz borki, ularni berish uchun Ozod Nazarga Komil Allamjonovning o'zini taklif qildik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Sarvar. Komiljon, suhbatni sizga xushomaddan boshlamoqchiman. Tan olish kerak, siz o'zingizni va ayni paytda O'zbekistonni qanday taqdim etishni bilasiz. Shu o'rinda qo'shtirnoq ichida sotish so'zini ishlatdim keladi-yu, ba'zilar yumorni tushunmasligidan qo'rqdim. Kuni kecha Jenevada bo'lib o'tgan tadbirda ona tilimizda qilgan chiqishingizni ko'rgan har bir o'zbek o'pkasini bir to'ldirib nafas olib qo'ygan bo'lsa ajabmas. Assalomu alaykum, xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. O'zingizni bandligingizga qaramasdan, o'zingizni vaqtingizni ayamay bugun tashrif berganingiz uchun, bizni taklifimizga rozilik bildirib kelgan uchun sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Prezident Mirziyoyevning birinchi matbuot kotibi sifatida o'tkazgan brifinglaringiz esa yangi ma'muriyatni avvalgisiday temir beton yuzli emas, biroz odam yuzli qilib ko'rsata olgandi. Komiljon, bu xushomad edi va unga javob berishingiz shart emas. Bu yoqiga endi xushor bo'lasiz. Jenevada qilgan 6 daqiqalik nutqingizning video yozuvi annotatsiyasida u, ya'ni nutqingiz xalqaro tashkilotlar rahbarlari, huquq himoyachilari, Yevropa va Osiyo davlatlari elchilari ishtirokidagi tadbirda qilingani aytilgan. U qanday tadbir edi-yu, siz nega o'zbek matbuot haqida gapirdingiz? Biz jamoamiz bilan Jenevaga Birlashgan Millatlar Tashkilotini inson huquqlari bo'yicha oliy komissari muhtaram Bachelet xonim bilan uchrashuvga taklif qilindik. Shu uchrashuv jarayonida umumiy tanishuv, bugungi O'zbekistonni matbuoti, ertangi kuni qanday bo'lishi kerak, ertangi kuni uchun qanday hamkorliklar kerak, shularni amalga oshirganda biz tashrif buyurdik va shu tashrif doirasida nafaqat Bachelet xonim, balki Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh kotibi o'rinbosarlari, umuman xalqaro tashkilotlar rahbarlarini ham taklif qilib, umuman bugungi O'zbekiston matbuoti uni buguni, kechasi va ertangi kunini qisqacha tushuntirib bergan holda ular bilan hamkorlik o'rnatishga harakat qildik. Bor yo'g'i 6 daqiqalik nutqqa siz mustaqil O'zbekistonning so'nggi 30 yillik tarixini sig'dirishga ulgurdingiz. Nutqingizda o'zbek matbuotini 3 davrga bo'lgansiz. Fikringizcha, birinchi davr 1991-2016 yillarni o'z ichiga oladi. Dastlab matbuot paydo bo'ldi, keyin esa oddiy qilib aytganda o'ldi. Nutq davomida Karimov davrida senzura tufayli matbuot zerikarli bo'lgani, uni hech kim o'qimagani, jurnalistlar ishini tashlab ketib qolgani, inson qadri paxtadan past bo'lgani, ta'lim inqirozga uchrab bir avlod bilimsiz bo'lib qolgani haqida gapirdingiz. Xullas, o'likni ekskumatsiya qilib tashxis qo'ydingiz. Siz qo'ygan tashxis jasad tirikligida biz qo'ygan tashxis bilan bir xil chiqdi. Shuning uchun nutqingizning bu qismi yuzasidan savolim yo'q. Nutqingizning shartli ikkinchi qismi o'zbek matbuotining buguni to'g'risida bo'ldi. 2016 yili hukumat tepasiga Shavkat Mirziyoyev keldi. Matbuotda nima o'zgarish bo'ldi? Matbuotda prezident jurnalistlarni meni do'stim deb atadi. Shundan so'ng sizlarga
Prezident matbuotni haqiqiy 4-chi hokimiyat darajasiga olib chiqish vazifasi yuklaganini aytarkansiz, bunday dedingiz. Bloklangan saytlar, bloklangan inson huquqlari bilan bog'liq barcha veb-saytlar bu BBC Uzbek, Deutsche Welle, Fergana.ru yoki bo'lmasam Human Rights Watch, Amnesty International kabi saytlarni blokdan yechishdan boshladik. Kamiljon, nima uchun bu ro'yxatda 2005 yildan buyon to'siq ortida qolib kelayotgan ozodlik sayti yo'q? Sizda biron bir izoh bormi? Ozodlik saytiga bizni o'sha davrda juda ko'p e'tirozlarimiz bo'lgan. Ozodlik saytiga 60 betdan iborat e'tirozlarimiz bo'la turib, bizni fikrimizcha jurnalistika qonun qoidalari, umuman etikasini qo'pol buzish holatlari bo'lganligi uchun uni oldin bartaraf etib, undan keyin bu qadamlarni qo'yishni reja qilgan edik va shu bo'yicha biz ozodlik ma'muriyatiga o'shanda murojaat bilan chiqganmiz. Lekin tan olib etish kerak, bu biz ko'targan muammolar hozir oxirgi paytda ancha bartaraf etildi. Ozodlik ancha o'zgargan. Shuning uchun biz bemalol ozodlik bilan hamkorlik qilishga, ozodlik bilan ham birga ishlashga tayyorligimizni mana ifoda sifatida bemalol suhbatlar ham qilyapmiz. Bitta narsani aytish kerakki, O'zbekiston va o'sha baytaman matbuot va axborot agentligi rahbari sifatida o'zbek fuqarolarini turli nima deydi bir atakalardan turli zararli bo'lgan informatsiyalardan himoya qilish ham mana vazifam bo'lgani uchun o'sha paytda bizni kriteriyaga ozodlik to'g'ri kelmagan. Shuning uchun biz uni shundaylicha keyinchalikka qoldirganmiz. Vaholanki, ozodlik radiosi hozirgacha hech qanday to'siqlarsiz faoliyat olib boryapti. Masalan, Telegram kanalidagi sahifasi, Facebookdagi sahifasi, boshqa-boshqa ijtimoiy tarmoqlardagi kanallarning hammasi hozir ochiqdan-ochiq fuqarolar bemalol kirib, ozodlik bilan bemalol o'rtoqlashyapti, ma'lumotlarni yuboryapti, u yerdagi maqolalarni o'qiyapti. Men so'radim, siz javob berdingiz. Keling, bu bizning sayt bilan bog'liq savol bo'lgani uchun siz bilan hozir endi qaytib chuqurlashmay bu masalaga. Prezident sizlarga matbuotni haqiqiy 4-chi hokimiyat darajasiga olib chiqish vazifasi yuklaganini aytyapsiz. Matbuotning 4-chi hokimiyat bo'lishini istayotgan prezidentning o'zi nima uchun jurnalistlar bilan gaplashmaydi, matbuot anjumanlari o'tkazmaydi? Balki bu savolni men Shavkat Miromonovichning o'ziga berishim kerakdir, lekin balki sizda bordir deb so'rayapman. Endi bu gapingizga qo'shila olmayman. Masalan, oxirgi paytlarda jurnalistlar bilan juda ham ko'p suhbatlar bo'lyapti, jurnalistlar bilan juda ham ko'p gaplashyaptilar. Endi bir balki katta bir matbuot ko'rinishi, matbuot anjumani ko'rinishida balki bir alohida bir uchrashuv bo'lmagandir, lekin har qanday davlat rahbarlari, chet eldan mehmonlar kelganda katta matbuot anjumani bo'ladi. U yerda matbuot oldida ikkita davlat rahbarlari chiqishlar qilishadi. Mani fikrimcha bu hozir o'rinsiz gap, chunki matbuot bilan ancha faol hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Endi qanchalik o'rinli o'rinsizligini tomoshabin o'zi hal qilar, lekin men bu savolni berar ekanman, asoslarim bor va hozir endi statistika keltirib o'tirishga menimcha hojat yo'q. Har doim nima deydi, kamday ko'rinishi mumkin, har doim bir nima deydi, bir takomillashgan bir yoki bo'lmasam bundanda ko'proq bo'lishini xohlashimiz aniq. Hamma narsa taqqoslaganda bilinadi. Avvaliga qaraganda boshida aytganingizdek bunday chiqishlar kam bo'lardi, oxirgi paytda ancha ko'paygan va bundan keyin yana ham ko'payadi bu. Albatta, davlat rahbari, hukumat rahbarlarining matbuot bilan muloqoti hech qachon ko'p hisoblanmaydi. Xo'p, Jenevadagi nutqingiz davomida yana bunday dedingiz. Bizning fondimiz ko'plab jurnalist va blogerlarga himoyachi vazifasini bajardi, chunki uyg'onish davrida nafaqat qonunlar, balki administrativ qo'llov juda ham muhim edi. Kimlar o'sha fond himoya qilgan jurnalist va blogerlar, ayta olasizmi? Bu deyarli barcha ko'plab shu faol qalami o'tkir bo'lgan blogerlar, jurnalistlar, bu Kunuz sayti bo'ldi, bu Kunuz saytini shu muxbirlari bo'ldi, bu va ayrim blogerlar endi hozir ularni
ismlarini aytkim yo'q, lekin o'zlar juda ham yaxshi bilishadi. Bu haqiqat. Bu juda ko'plab haligi tushunmovchiliklar bo'lganda, avval matbuot yopiq bo'lib birdaniga ochilib ketgandan keyin balki tajribasizlik bo'lgan, balki ularni avvalgiga o'xshab jurnalist va blogerlarni xohlagancha tahqiqqa olsa bo'ladi degan ayrim xom xayolda yurgan amaldorlar bo'lgan, ular bilan kurash bo'lgan. Bunday holatlar juda ham ko'p bo'lgan. Buni agarda O'zbekistonda hozir eng faol masalan bloger va jurnalistlarni agarda bir 10 ta deb aytsak, yoki bo'lmasam 100 ta deb aytadigan bo'lsak, shundan bir 15%da mana shunaqa muammo bo'lgan, ularni o'zlari yaxshi bilishadi. Hozir shu kunda masalan ozodlikdan mahrum qilingan qancha jurnalist bor O'zbekistonda? Endi ozodlikdan mahrum qilingan jurnalistlarni sonini men hozir bilmayman. Menimcha ozodlikdan mahrum qilingan jurnalistning o'zi qolmadi. Hamma jurnalistlar hammasi ozodlikda yuribdi. Oldin muammoda bo'lganlari ham ozodlikka chiqqan. Blogerlardan oldin blogerlik qilib, keyin ayrim boshqa yo'nalishdagi jinoyatlar sodir etildi deb qamalgan blogerni agar masalan Otabek Sattoriyni agar aytadigan bo'lsak, shundan boshqa masalan men hech kim bilmayman. Otabek Sattoriy bo'yicha alohida so'rayman. Birgina Effect UZ saytini 3 jurnalisti shu kunda jazo o'tayapti-da. Endi umumiy ma'lumot menda yo'q, umumiy statistika yo'q, balki sizda bormi-kin deb so'radim. Yo'q, hozir ham qo'limda menda ma'lumotim yo'q. Xo'p. Otabek Sattoriy ishi. Uni ishiga fond aralashdimi? Unga tayinlangan va Oliy sud yaqinda o'z kuchida qoldirgan 6,5 yillik jazoni qilgani aytilayotgan jinoyatga mutanosib jazo deb hisoblaysizmi? Albatta fond aralashdi. Biz o'zimizni surishtuvlarimizni o'tkazdik. Bu nima uchun bo'lyapti? Bu blogerlik faoliyati uchunmi yoki bilmasam blogerlik faoliyatidan tashqari bo'lgan bir sodir etgan qandaydir qonunbuzarlik holati bo'yichami deb biz o'rganish o'tkazdik. Albatta, u bloger bo'la turib, biz shunaqa fikr har doim targ'ib qilganmizki, ommaviy axborot vositasining xodimi blogerlik bu hamma narsa mumkin degani emas, bu hamma qatori bir soha, kasb, qonun qoidalar hamma uchun barobar deganmiz. Lekin meni tushunishim bo'yicha, unda baribir qanaqadir shu blogerlik faoliyati bilan bog'liq alamzada bo'lgan odamlar, uni yoqtirmagan, uni xohlamaganlar bo'lgan, bu tabiiy, chunki juda ham bir o'ziga yarasha qat'iy bloger bo'lgan Otabek Sattoriy va uni bu darajada katta srok olib ketishiga albatta biz agar shaxsiy fikrim aytadigan bo'lsam, bu balki kamroq bersa bo'lardimikan deb o'ylayman, lekin sudning ishiga biz aralasha olmaganimizdan keyin biz hech nima deya olmadik. Oliy hakam baribir sud, suddan keyingi qarori muhokama qilishga bizning haqqimiz bo'lmaydi. Ya'ni siz shaxsan balki tanishmagandirsiz uni ishi bilan, jinoyat ishini o'sha tomlarini varaqlab, balki fondni yuristi shu tanishgandir va nahotki uning o'sha oliy sudgacha yetgan ishi shu darajada mukammal o'rganilganki, hatto o'sha oliy sud apteka tarozisida o'lchab ham yo'q. O'sha dastlabki qaror, dastlabki hukm 6,5 yil to'g'ri bo'lgan ekan deb hatto bir oy ham kamaytirmadi-da. Endi bu sudni qarori bo'lgan, sud qozi, sud shu qarorga kelish uchun asoslari bor deb o'ylayman. Lekin yana bir marta aytamanki, jurnalist, blogerlar biz har doim aytib kelyapmiz, gapirgan gapi uchun qamalish kerak emas. Ularni faoliyati bilan bog'liq muammolar albatta bor. Va bunday keskin choralar ko'rinishiga fond sifatida biz mutlaqo qarshimiz. Lekin afsuski shunday holatlar bor va endi aynan shu Otabek Sattoriy misolida keladigan bo'lsa, juda ham ko'p shovqinlarga sababchi bo'ldi, juda ko'plab e'tirozlar bo'ldi, lekin baribir oxirgi gapni sud gapirgandan keyin o'zi biza yo'q, ishlama qilib beraolmadik. Mana shovqinlar haqida gapiryapsiz. Xalqaro darajada shovqinlar bo'ldi. O'sha inson huquqlarini himoya qilish tashkilotlari, Human Rights Watch yoki chegarasiz muxbirlar Otabek Sattoriyni o'sha rejimning qurboni deb tan olishdi va siz ular bilan kecha gaplashdingiz.
Mana shunday sharoitda nahotki bir ularga quloq solish, ularni ham gapida jon bordir deb bir e'tibor berish imkonsiz O'zbekiston sharoitida. Yo, bunaqa deya olmayman. Men yana bir ta'kidlab aytamanki, biz o'rgandik, biz aralashdik. Uni faoliyati, undagi ochilgan jinoiy ish blogerlik faoliyatiga bog'liq bo'lmagandan keyin u yoqqa bizni vakolatimiz yetgani yo'q. Muammo shunda. Agarda blogerlik faoliyati bilan biron bir gapirgan gapi uchun yoki biron bir ko'targan masalasi olib chiqqan muammosi uchun agar shu muammoga duch kelgan bo'lganda, u butunlay boshqa masala bo'ladi. Yana bir marta aytamanki, jinoiy ishi bu blogerlikdan tashqari holat, lekin bloger bo'lib turib boshqa jinoyat ishiga sababchi bo'lib qolgani uchun ham katta shov-shuv bo'lib ketdi. Endi o'sha blogerlik faoliyati bilan shug'ullanayotgan paytda bo'lgan har holda meni bilishimcha sizlar o'sha fond sifatida Otabek Sattori ishi bo'yicha qandaydir bir bayonotlar qilganmisizlar? Ha, men o'zim ham agar esizda bo'lsa yozganman, bayonot qilganman. Men shu narsaning tarafdori bo'lganman. Ochiq eshik ochiqchasiga ham, yopiq doirada ham o'zim fikrimni aytganmanki, bu masalaga juda ham adolat bilan yondashish kerak. Chunki bu masalani qanday hal bo'lishi so'z erkinligi bilan bog'liq. Bizni qilgan shuncha islohotlarimizni haligi bir islohotlarimiz qanday ta'sir o'tkazishi mumkinligini juda ko'p ta'kidlaganman, lekin baribir uni nima deydi, o'sha jinoyati deymizmi, uni yo'l qo'ygan xatosi va oxiri sudning qarori bunaqa chiqqandan keyin uni hech kim muhokama qila olmadi. Aprelning o'rtalarida jurnalist Anora Sodiqova o'zi ishlayotgan Rost 24 uzda surishtiruv maqolasini e'lon qildi va oradan bir necha soat o'tib bosimlar ostida maqolani olib tashlashga majbur bo'ldi. Siz bu voqeaga darhol e'tibor qaratdingiz. 14 aprel kuni mana bu postni e'lon qildingiz. Jurnalist Anora Sodiqova atrofida bo'layotgan holatdan biz xavotirdamiz. Qonun ustuvor davlatlarda har qanday ziddiyatli holatlar agar u bo'lsa, faqat sud orqali hal qilinishi kerak. Jurnalistga tahdid qilishga, umuman tahdidlarga hech kim haqli emas. U zamonlar o'tib ketdi. Qaytarishga urinmang. Fond bu holatni kuzatib boradi. Kuzatib nimani aniqladi fond? Jurnalistga bosim o'tkazganlar aniqlandimi? Jurnalistga bosim o'tkazganlar bo'yicha men Anora Sodiqova bilan shaxsan o'zim suhbatlashdim. Anoraga qo'ng'iroq qildim, Anoradan so'radim. Lekin Anora bizga kim tahdid qilganini aytmadi. Uni ishi bo'yicha o'sha xodimlariga shaxsan unga emas, xodimlariga qo'ng'iroqlar bo'lgan. Agarda shu materialni olib tashlamasanglar degan muammolar bo'ladi sizlarda degan bir tahdidlar bo'lgan, lekin men rasa chiqarishga harakat qildim. Biz ayting, bu huquqni muhofaza qiluvchi organlardanmi yoki ko'chadagi bir bezor bolalardanmi, kimdan sizga qo'ng'iroq bo'lsa, menga aniq aytgani yo'q. Keyin aytdiki, eng asosiysi dedi, hozir bitta fakt ma'lumki, u ham bo'lsa bosim bo'ldi. Bu meni xodimlarimga nisbatan bo'ldi. Va buni kimligini biz hozir aniq eta olmaymiz degandan keyin men aytdim, agarda aniq etishga imkoniyatingiz bo'lib, menga danilarni bersangiz, keyin biz bu narsani o'rganib chiqamiz. Lekin bilingki, bizani bu aralashuvimizdan keyin muammolar aslida to'xtash kerak, chunki baribir bizaga fondni obrosi, fondni aralashuvi har qanaqa bosim qilayotgan odamni baribir sergak torttirib qo'yadi. Shu ma'noda shu ozgina suhbat bo'ldi ular bilan, lekin tegiga yeta olmadik, ular o'zlikka ochiqlab aytishgani yo'q. Anora aytmadi, shu bilan to'xtadi, mojaro. Anora aytmadi, shu bilan to'xtadi. Ha, shu bilan to'xtadi. Ertasiga yana qanaqa o'zligini yo'nalishligida tanqidiy maqolalar bo'lsa, o'zligini stilligida yana xuddi shunaqa maqolalar ertasidan chiqarish boshlashyapti. Menimcha hech qanday hozircha muammosi yo'q. Muammosi bo'lsa, u qiz aytadigan qiz sizlarga chiqib aytadi, bizlarga chiqib aytadi. Biz albatta unga chora ko'rishga tayyormiz har doim. Kamoljon, siz mamlakatdagi eng kichkina odam emassiz-da, siyosiy bo'ronlar, dovullar, shamollar va shabadalarni bilasiz. Anora Sodiqovaga, Anora Sodiqovaga kim, qanday kuchlar bosim o'tkazgan bo'lishi mumkin? Men to'g'risini aytsam, Anora Sodiqova bilan bo'lgan muammoda ochig'ini aytaman, balki o'sha u ko'targan
o'sha oila a'zolarini vakillaridan balki biron bir bosim bo'ldimi deb o'ylasam, men birinchi fikr shu keldiki, oila a'zolaridan, chunki u marhum odam, hurmatli odam bo'lgan baribir, ular ko'targan materialdagi odam va uni oila a'zolari balki biron bir qo'pollik qilishdimi deb birinchi xayolimga kelgan narsa shu bo'ldi. Lekin Anora bu ma'lumotni bo'lishgisi kelmadi negadir. Lekin masalani ko'tardi, lekin bir tomonlama bo'lishgisi kelmagandan keyin ozgina shubhalanib ham qoldik, o'zi bo'ldimi shunday muammo yoki yo'qmi? Nimaga agar muammo bo'lgan bo'lsa, oxirgacha ochiqlamayapti deb o'zimiz ham juda hayron bo'ldik. Lekin nima bo'lganda ham baribir biz himoya qilishga har doim tayyormiz. Qo'rqadi endi Anora. Anora qo'rqmaydi. Anora kimga Anora qo'rqmaydi? Bunga shubha qilmasangiz ham bo'ladi. Anora qo'rqmasa aytardi-da taqsir. Yo, qo'rqmasa yozmasdi. Qo'rqsa yozmasdi o'zi aslida. Yozgandan keyin qo'rqsa keyin muammo bo'lyapti deb aytmasdi ham. Muammo bo'ldi deb aytdimi, demak oxirgacha ochardi ham. Chunki Anora agar biron bir muammoni ko'rsa haligi bo'yniga qilich kelsa ham oxirgacha gapiradigan qiz, men juda ham yaxshi bilaman. Ko'p masalalar bo'lgan, o'sha o'zida ishlaganda ham juda ko'p muammolar bo'lgan. Hech kimdan qo'rqmagan u. Men haligacha uni hech kimdandir qo'rqadi deb o'ylamayman. Anora Sodiqovaning o'sha maqolasini olib tashlanishi bilan bog'liq hodisada jinoyat alomatlari bormi yo'qmi? Endi men ma'lumotni ko'rdim. Lekin u yerda bir sensatsiya qiladigan bir yoki bo'lmasam o'sha ofshorni kampaniyalar borligi haqida gapirilgan, lekin ofshor kompaniyada firma ochish aslida bu qonunga zid emas. Nimaga urg'u berganini men yaxshi tushunmadim. Masalan, bu bir jurnalistik shu surishtiruv bo'la turib, masalan, shu bir qanaqadir noqonuniy faktlarni ochilish holatlarini men u materialda ko'rganim yo'q. Kamiljon, material Anora Sodiqovaning materialini mazmuniga kirmayapman men. Uning maqolasini, e'lon qilingan maqolasini bosim ostida olib yuborilishini, o'chirtirilishida jinoyat alomati bormi yo'qmi deb so'rayapman. Qonunchilikda bunaqa bosim orqali jurnalistlar himoya qilinadi, jurnalistlar doim davlat himoyasida bo'ladi degan moddalar bor-ku, lekin aniq bosim o'tkazganlik uchun qandaydir bir jiddiy javobgarlik belgilanmagan qonunchilik. A senzurachi masalan, senzura. Senzura O'zbekistonda bekor qilingan rasman. Yo'q, rasman bekor. Rasman 91-yil bekor qilingan. 90-yil bekor qilingan. Endi 91-yil, 90-yillar bilan hozirgi davr juda ham katta farq qiladi buni. Baribir bu o'zingizlar ko'rib turibsizlar, bilyapsizlar, baribir matbuot oldinga qaraganda ancha erkin. Har doim taqqoslaganda bilinadi. Lekin senzura yana bir marta aytamanki, hozir rasman yo'q, unga intilish bor, unga urinish bor, lekin unga bir jazo, bir jiddiy jazo belgilanmagan. Muammo shunda. Senzura hozir umuman yo'q deya olasizmi O'zbekistonda? Yo'q, bu yolg'on bo'ladi. Bunda noto'g'ri gap bo'ladi. Senzura bor. Senzura qilishga urinish bor. Senzura qilishga kim? Senzor kim? Senzor. Konkret bir shaxsmi? Yo'q, unaqa bir oldingiga o'xshab, oldin aytishardi, O'zbekiston va matbuot agentligi o'sha 90-yillarda bosh senzor Rustam Shogulomov deyishardi yoki bo'lmasam bosh senzor bir qanaqadir familiyani aytishardi. Hozir unaqa senzor yo'q. Har bitta holat individual. Mana masalan, agarda siz hokimiyat vakili bo'lib turib, sizning yo'nalishingizda biron bir masala chiqsa, shuni chiqmasligi uchun senzura qilishga harakat qilasiz. Agar siz biron bir vazirlik xodimi bo'lsangiz, o'zingiz yo'nalishingizdagi masalani, muammoni ko'tarilmasligi, hamma endi o'zini nima deydi, manfaatini himoya qilgandik, faqat shu orqaligina qanaqadir miqdor senzor bo'lib qolish mumkin, lekin umumiy olganda davlat miqyosida axborot makonini senzura qilish degan narsa yoki bir bosh senzor degan narsa yo'q. Bunga ishonsangiz bo'laveradi. Endi nimani, tomoshabinlar ham hammasi bilmasa kerak, siz ham bilmasangiz kerak, ilgari masalan sovet davrida men ishlagan paytda gazeta tayyor bo'lgan paytda maketi, hali signal negizi egzemplyari
alohida bitta xonada o'tirardi, senzor olib kirib berilardi, biror soatdan keyin xabar olinardi, keyin u o'sha paytda agar o'qimagan bo'lsa keyin yana bir soatdan keyin xabar olinardi, keyin o'sha u pechatini bosib berardi va o'shundan keyin ruxsat degan edi gazetani bosishga. Hozir unaqa idora yo'q, ha? Yo'q, unaqa idora yo'q. Oldin ham bo'lgan, bu yaqin o'tmishda ham bo'lgan siz aytgan narsalar, shu gazetalar yoki bo'lmasa biror-bir lavhalar efirga chiqishidan oldin butun alohida bir devondan odamni ko'rib berishardi. Hozir unaqa narsalar yo'q bo'lib ketgan. Hozir agarda bizani bir hamkasblarimiz, bizani pokoleniyamiz, bizani avlodimizni agar bu narsani so'rasa, ko'pchilik aytganingizdek bu narsani tushunmaydi ham. O'sha tushunmasligi uchun men aytdim-da hozir. Endi qarang, mana tunov kuni senatni yig'ilishini translyatsiyasini uzib qo'yishdi 15 minutdan keyin. Bu nima? Bu ham senzuramı yo senat nima qilsa halolmi? Yo, nima qilsa halol emas. Senatda efiri to'g'ridan-to'g'ri uzatilishi bo'yicha prezident farmoni bor. Nimaga uzib qo'yishdi men sababini bilmadim, lekin aytganingizdek uzilib qoldi efir. Senzuraning aloqasi yo'q bunga. Yo, senzura bo'lsa, agar mantiqqa to'g'ri kelmaydi, agarda bu narsa avvaldan kerak emas bo'lganda davlat uchun prezident bunaqa qaror qabul qilib, bunga ruxsat bermasdi. Bunga ruxsat berilishi bu shunchaki yana bir haligi bir rasmiyatchilik emas, bu haqiqiy xohish, bu ochiqlikni bir ikkinchi, uchinchi qadamlari, keyingi etaplari edi va shu qaror qabul qilingan, bu o'ylab, aql bilan qilingan. Men bitta narsaga har doim urg'u berishga harakat qilamanki, agarda davlat rahbari ochiqlik bo'lishini xohlamaganda edi, u Likvan Yungga o'xshab yoki bo'lmasam boshqa bir haligi masalan Birlashgan Arab Amirliklariga o'xshab taraqqiyot yo'lini tanlab, yopiq matbuot bilan ham taraqqiyotga erishsa bo'lardi, shu yo'lni qilishi mumkin edi, lekin u bu narsani tushunib, bilib va bu narsani jamiyat uchun, yurt rivoji uchun muhim bir qadamlardan biri ekanligi uchun uzoqni ko'zlab qilingan bir qadam bu matbuot ochiqligi. Shuning uchun men har doim aytamanki, bu masalan prezidentimiz chiqib ortga yo'l yo'q yoki bo'lmasam biz matbuotni hech qachon 4-chi hokimiyat darajasiga yetkazamiz va orqaga qaytarmaymiz deganlari bu samimiy xohish. Agar odam xohlamasa boshidan qilmasdi bu narsani deymanda. Bu narsa qilindimi? Bu voy endi biz xato qilibmiz, endi yopib qo'yish kerak degan fikr yo'q. Bu uzoqni ko'zlab qilingan katta bir islohot deb o'ylayman. Faqat matbuot ochiqligi demang, matbuot ochiq bo'lishi tomon qo'yilayotgan qadamlar deylik hozircha. Endi qadam hamma narsa solishtirganda bilinadi. Oldingi davr bilan hozir solishtirsa, bu ochilik, yopiq narsa ochildi. Rivojlangan davlatlar bilan solishtirsa agarda ancha orqada, hamma narsa taqqoslaganda bilan, lekin eng yomon narsa oxirgi paytda shu pandemiya sababli ko'p muammolar bo'ldi. Pandemiya sababli shunaqa bir umuman global miqyosda matbuot ochiqligi bo'yicha o'yin qoidalari shunchalik o'zgarib ketdiki, hozir biz ham o'zi nima to'g'ri-yu nima noto'g'ri yanishib qolyapmiz. Menimcha hozir hammasini bir butun dunyo miqyosida matbuotga bo'lgan munosabatni qayta ko'rib chiqadigan davr keldi deb hisoblayman. Men jurnalistlar bilan Anoraga beruvdim shekilli savolni. O'sha aytaylik O'zbekiston hokimiyatini 10 qavatli uy desak deb tasavvur qiling dedim. Nechinchi qavatigacha bora olasiz? Sizning qalamingizning uchi nechinchi qavatigacha yetadi? Deb so'ragan edim. Endi uni javobi o'zbek jurnalistining qalami nechinchi qavatgacha yeta oladi? O'zbek jurnalistikasini, jurnalistining qalami yuragi yetgan qavatgacha yeta oladi. U jurnalistning dov yurakligi, jurnalistning o'ziga bog'liq. Albatta, har bir qavatda qandaydir qiyinchiliklar bo'lishi mumkin. Qiyinchiliklar bo'lmaydi deb hech kim gapirmagan. Bu kurash hech qachon erkinlik va ozodlik osonlikcha qo'lga kiritilmagan va bu jarayon haqiqiy shu o'tish va rivojlanish jarayoni. Kimdir qattiq olib, qattiq ursa 10-chi qavatgacha uryapti. Kimdir agarda yarmigacha yetib borib, u yoqqa yuragi dosh bermasa, yarmi to'xtab qoladi. Aytmoqchimanki, bu individual har bitta matbuot va uni muxbiri va jurnalistni
doyurakligi, uni qanchalik zukkorligi va bilimiga saviyasiga bog'liq. Albatta, yana bir marta aytaman, bu oson jarayon emas. Ozodlik har doim qiyinchilik bilan amalga oshirilgan, erishilgan va shu jarayondamiz hozir. Sizni boshqarayotgan fondga kelaylik. Fondni qanday vakolatlari bor? Jurnalist va blogerlar bilan bog'liq noqonuniy harakatlar yuz berganda tashvish bildirish, kuzatib turishdan tashqari yana nima ish qila olasizlar sizlar? Endi tashvish bildirish, kuzatib turish bu shunchaki tashvish bildirish, kuzatib turish emas aslida. Endi bizni baribir vazirlik idoralar hurmat qilishadi, eshitishadi. Baribir masala fond darajasida ko'tarilgandan keyin bu degani bu masalaga maksimal darajada qonuniy yondashilishi kerak degan ma'no bildiriladi. Chunki bizda har qanday eshikni taqillatib kirib, o'sha tashkilotni birinchi rahbariga o'zimizni e'tirozli fikrimizni bildirish imkoniyatimiz bor. Chunki men o'zim ko'p davlat idoralarida ishlaganman, meni ko'pchilik tanishadi, men o'rinbosarim, uning ustiga oila a'zosi, baribir bizni birog'iz mana masalan Human Rights Watch yoki bo'lmasa Amnesty International yoki bo'lmasam mana Reporteri bez granitsda oladigan bo'lsa, ularni qanaqa vakolati bor? Ular darajasida ko'tarilgan masala albatta davlatlarni reytinglariga, ularni ertangi o'sha taraqqiyotiga ta'sir qiladigan bo'lsa, biz ko'targan, biz agarda tashvish bildirib, biz biron bir masalaga aralashsak, baribir har qanaqa davlat tashkilotini rahbari 7 marta o'lchab, 1 marta baribir keyin qaror qabul qiladi. Shuning uchun bir ikki gapirishadi, sizlar u faqat xavotirlik bildirishdan boshqa narsaga ham yaraysizlarmi? Endi bizga bir armiya bo'lmasa yoki bir huquq tarqibot idorasi bo'lsa ekan, qilich ko'tarib yoki miltiq ko'tarib chiqib kelsak, bizning so'zimiz, bizning gapimiz, bizning aralashuvimiz har doim baribir ko'proq adolatli qaror qabulishiga sababchi bo'ladi. Biz ko'p narsani gapirmaymiz, ko'p narsa sahna ortida bo'ladi bu narsa. Shuning uchun ham bizga yuzaki bu ko'rsatgan narsamiz, masalan biz xavotir bildiryapmiz, biz unga tashvishdamiz degan narsa bu shunchaki gap emas. Undan keyin ancha kurashlar, ancha jarayon bor. U narsani biz ochib ko'rsatmaymiz hech qachon. Sahna ortida bo'ladi ko'p narsalar deganingiz tashvish uyg'otadigan gap. Kamiljon, u qanday u tashvish sahna ortida qanaqa harakatlar bo'lishi mumkin? Bu huquqiy davlat bo'lsa O'zbekiston, unda yana oldingi tushunchalarga qaytib qolingan bo'ladi-da. Yaxshi maqsadlar bilan, yaxshi niyatlar bilan, lekin sahna ortida qilinadigan. Mana masalan kongressmenlar, senatorlar jamoatga chiqqanda gapirgan nutqi bor. Ungacha bo'lgan kurashlar bor, to'g'rimi? O'zini hamkasblari bilan o'zini haligi bir haqligini bildiradigan, o'zini pozitsiyasini to'g'riligini, o'zini haqligini. Gap mana mana shunaqa kurashlar haqida ketyapti. Gap bu haligi bir 90-yillarni ko'chalarida bo'lgandagi bir razborlar emas. Hamma narsa, masalan, kimdir masalan bu choyni oq desa, kimdir qora desa, uni tushuntirib, isbotlab, oxir mana mana shunaqa kurashlar to'g'risida gap ketyapti. Lekin hech qachon menimcha etish kerak emas, boshqa orqaga qaytyapmiz. Orqaga qaytib bo'lmaydi. Qanaqa qilib orqaga qaytish mumkin? Odamlar o'z erkin gapirish o'rganib qoldi, erkin gapirib bo'ldi. Erkinlikni his qilgandan keyin bitta tanishim menga aytgan edi, jin kushindan chiqib ketdi o'zi. U qaytib kirmaydi. Uni kirishi mumkin emas. Texnika bunga yo'l qo'ymaydi. Umuman zamon hozir boshqacha. Aytmang. Ehtiyot bo'lib aytish kerak bunday gaplarni. Yana qaytarib jin o'sha ko'zani ichiga kirib ketganini ko'ryapmiz boshqa mamlakatlar misolida. Xo'p, men aytayapman-da, dunyo miqyosida matbuotga bo'lgan munosabat nima to'g'ri-yu, nima noto'g'ri odam yanishib qoldi. Mana masalan, hozir mana katta jarayonlarda ko'ryapmiz. Umuman shu katta davlatlar saytlarini bloklash, kanallarini bloklash, tweetlarini bloklash ketyapti. So'z erkinligini targ'ib qilayotgan tashkilotlar shu narsalarga qarshi bo'lib chiqyapti. Haqiqat yo'qolib qoldi. Bu faqat O'zbekistonda emas, butun dunyoda matbuot o'yin qoidalari umuman buzilib ketdi hozirgi paytda. Biz ikki xil standart kuzatyapmiz. Qaysi biri to'g'ri, qaysi biri noto'g'ri, o'zimiz ham yanishib qoldik. Shuning uchun ham
Birlashgan Millatlar tashkilotini bosh kotibi shu pandemiya paytida shu bosimda bo'layotgani uchun mana shunaqa bir matbuotga nisbatan bir katta bir o'zgarishlardan tashvishda ekanligini bir bildirib bayonot ham bergan. Oxirgi paytlarda ayniqsa mana masalan sizga bitta misol aytib beraman. O'zimni misolimda mana chegara bilmas muxbirlar tashkiloti. Ular yaqinda siz xabaringiz bo'lsa kerak, men matbuotda ham ochiq etdim. Hech qachon men bir matbuotni sudga berib yoki bo'lmasam ularga chora ko'rishni so'ramaganman, lekin meni jinoyatda ayblab, meni shu 4 million 200 ming dollarlik tilla taqinchoqlarni O'zbekistonga noqonuniy olib kelishda ayblangani uchun va ertangi meni bu umuman jamiyatda, jamoatda noto'g'ri fikr shakllanishini oldini olish maqsadida o'zim haq-huquqimni himoya qilib, masalan, o'sha sud O'zmetronom saytini masalan sudga berdim. Lekin chegara bilmas muxbirlar tashkiloti bayonot bilan chiqdiki, mana hozir dedi, bu Allamjonov dedi, raslidovanie o'tkazilayotgan surishtiruv shuni ko'rsatdiki, Allamjonov 4 million 200 ming dollarlik shu noqonuniy harakatda ayblanmoqda va agarda hozir bu narsa to'xtamasa, bu jurnalistga 3 yil qamoq jazosi qo'llanilishi mumkin degan bayonot bilan chiqdi. Endi bu eng muhtaram va hurmatli dunyo matbuotining reytingini belgilaydigan tashkilot shunaqa bir mana o'rganilmagan, tekshirilmagan material bilan aliga bir munosabat bildirgandan keyin ularni qanchalik obyektivligi ertaga shubha ostida qolyapti. Chunki O'zbekistonda tuhmat va haqorat uchun qamoq jazosi bekor qilingan, unda jazoning o'zi yo'q. Buni tekshirmasdan, buni o'rganmasdan bunday e'lon qilinish yoki bo'lmasam meni misol uchun hali bu masalaga oydinlik kiritilmasdan, o'zi o'rganish o'tkazmasdan yana bir jinoyatni ular ham ayblashi mana shunday katta bir tashkilotlarni ham nima deydi, qanchalik obyektivligini katta shubha ostiga oladi. Demak, bundan kelib chiqyaptiki, reytinglarda ham mana shunaqa ko'rkorona yuzakilik bor ekan-da. Demak, standartlar o'zi qanaqa? Nimaga bunchalik hamma narsa ikki xil tomonga burilib ketyapti? Tushundim. Bu narsalarni savollarni hammasi javobi nafaqat O'zbekiston, butun dunyo miqyosida hozir gurillab turgan bir paytda, tushunasizmi? Jamjon, men tushundim sizni. Men so'rasammi, so'ramasammi deb turgan savolida hozir shu kameraga tik qarab, ana o'sha 4 million 200 minglik mojaroga aloqam yo'q deb aniq tiniq ayta olasizmi? Tepamda xudo turibdi. Men hech qachon qasam ichmayman. Bu 4 million 200 ming dollarlik tilla taqinchoqlarini O'zbekistonga kelishi, u bilan bog'liq masala, u ayol umuman tanimayman, aloqam ham yo'q. Hamma muammo shunda, u yerda kameralar bor. U yer bu aeroport, bu strategik bu tashkilot. Bu yerda agarda men hozir shu narsani qilsam u agarda shu narsa kimgadir huquqni tartibot idoralariga yetib borsa-yu bu ma'lumot men dushmanim yo'q deb o'ylaysizmi? Mani xato qilishimni orzu qilib o'tirgan odamlar yo'q deb bilasizmi? Ular jondib foydalanadi va bu jondib bu narsadan nima deydi, o'zini manfaatda foydalanishi mumkin. Lekin indamay ketsam hozir agar bu narsaga, agar yuzim yorug' bo'lmasa men sudga berarmidim? Agarda hozir men shu narsa aniq bo'lmasa, men o'ylashim mumkin-ku, hozir biron bir faktni tashlasa, rasmimni tashlasa, bir videoni tashlasa sharmanda bo'laman-ku. Agar tilim qisuv bo'lsa jim o'tirgan bo'lardim. Yuzim yorug'ki, mana shu sudga ham berdim bu O'zmetronom saytini. Mana shu Eltus sayti bu narsani birinchi bo'lib berdi. Men ularga ham hali huquqiy chora ko'rilishi bo'yicha murojaat qilmoqchiman, chunki gap meni reputatsiyam, meni haq-huquqim haqida ketyapti. Qilmagan ishimni, jinoyatni meni bo'ynimga qo'yilishi bu adolatsizlik deb bilaman. Xato qilishimni kutayotganlar bor dedingiz, menimcha gap navbati o'shunga keldi yo. Nutqingiz davomida mana bu gapni ham aytdingiz. Albatta muammolar bor. Bizni og'zimizni yopishga urinayotgan kuchlar ham bor. Biz deganda kimni nazarda tutdingiz u? Og'iz yopishga urinayotgan kuchlar kimlar? Endi biz deganda butun jurnalistlarni nazarda tutdim. Jurnalistlarga bugun bo'layotgan bosimlar, ularni og'zini yopishga urinishlar bor. Bu kuchlar har xil, bu har xil amaldorlar, har xil darajadagi vakolatli shaxslar. Men mana shularni nazarda tutdim. Chunki bu narsalarni yo'q desam, bu xato bo'ladi. Bu narsalar bor, lekin biz bunga qarshi kurashyapmiz. Komil Allamjonovni xato qilishini kutayotgan kuchlar qanday kuchlar?
Komil Allamjonovni xato qilishini kutayotgan kuchlar uni darajasini men o'lchashim qiyin. Lekin gadoni dushmani gado bo'ladi degandek, balki meni darajamdagi kamida odam bo'lsa kerak. Millionerni dushmani millioner bo'ladi. Yoki bo'lmasa, Qoraqamishli Allamjonov dushmani Qoraqamishli bo'ladi. Mayli, xo'p. O'zbek matbuotining kechagi kuni, buguni va ertangi kuni haqidagi nutqingizning shartli 3-chi qismiga o'tarkanmiz. So'z va matbuot erkinligi uchun siyosiy iroda borligi, qilinishi kerak bo'lgan ishlar qilinayotgani haqida gapirib, davomida bunday degansiz. Mustaqil va erkin jurnalistikani rivojlantirishimiz kerak. Ayniqsa bugungi tashqi siyosatdagi O'zbekistonga bo'layotgan bosimlarni inobatga olgan holda xorij propagandasining agressiya va zo'ravonlik qurboni bo'lmaslik uchun ham bu zarur. Aynan shuning uchun ham bugun biz sizni xorijiy tashkilotlarni hamkorlikka chaqirib qolamiz. Mustaqil va erkin jurnalistikani rivojlantirishimiz kerak degan fikringiz biroz bahsli, chunki bunday jurnalistikani birov rivojlantirmaydi. Rivojlantirishimiz kerak deyotganlar xalaqit bermasa bo'ldi. Lekin men hozir bu masalada bahsga kirishmoqchi emasman siz bilan. Xorij propagandasining agressiya va zo'ravonligi, agressiyasi va zo'ravonligi haqida g'arbda gapirar ekansiz, bu agressiya sharqroqdan chiqayotgani haqida gapirayotganingizni ilg'ash qiyin emas. Shu o'rinda birdaniga 3 ta savol bermoqchiman. Nega o'shanday agressiv propaganda O'zbekiston hududidan turib ham amalga oshirilyapti? Nima uchun o'zbek matbuotida ana o'sha agressiv propagandaga qarshi fikrlar ko'rinmayapti? Bu yo'nalishda, ya'ni agressiv propagandaga qarshi kurashda xorij tashkilotlarining hamkorligini qanday tasavvur qilasiz? Bilasizmi, O'zbekistonda mana shaxsiy fikrim, fikrlar xilma-xilligi juda ham ko'p bo'lishi kerak. Juda ham ko'p matbuot ovozlari yangrashi kerak. Mana masalan, O'zbekistonda o'zimizni milliy matbuotimiz bor. Endi misol uchun siz hozir aytdingiz, matbuotni mustaqil matbuotni rivojlantirishimiz kerak degan narsaga men qo'shila olmayman, lekin bu baribir odamlarga, shaxslarga bog'liq. Bu qo'shilsangiz ham, qo'shilmasangiz ham bu aniq fakt, chunki agarda buni hamma birgalashib, agarda buni masalan yo'lini ochib, o'qitib, o'rgatib, bu narsani agar ko'tarilishga, qonunchilikka o'zgartirish kiritishga agar sa'y harakat bildirmasa, bu rivojlanish qiyin bo'ladi. Endi O'zbekiston miqyosida, O'zbekiston matbuotida o'ziga yarasha fikrlar bildirilyapti. Umuman bildirilmayapti deyish noo'rin bo'ladi, bildirilyapti. Lekin fikrlar xilma-xilligi uchun biz ko'proq Yevropa, mana ko'p elchilar bilan ko'rishgan, ularga ham taklif beryapmanki, O'zbekistonda ham sizlar informatsion shu kanallarni, informatsion shu bir resurslarni ko'paytirishga intilishinglar kerak, chunki bir yoqlama bizni dunyoga qarashimiz faqatgina o'sha bir boshqa resurslar orqali biz sizlarni ko'ryapmiz degan ko'p chaqiruvlar bildirdim. Mana shu chaqiruvlarda mana yaqinda Yevrosoyuzni elchisi kelganda u ayolga ham aytdimki, "Mana kelinglar, masalan, Euronews'ni bir o'zbekcha bir versiyasini yoki bo'lmasa mana Deutsche Welle'dan men odam bilan taklif qilganda ular bilan ham gaplashdimki, kelinglar, Yevropa matbuoti ham O'zbekistonda bo'lsa, o'shanda mana turli xil fikrlardan fuqarolar o'ziga kerakligini oladi, fuqarolar o'zi tanlab oladi. Va shunda bir mustaqil o'zimizni milliy matbuot bir bitta platforma bo'lsa, bu yo tomon ikkinchi platforma va bir uchinchi uchta platformada ma'lumotlar almashsa, shunda sal haqiqatni topishga imkoniyat bo'ladi degan ma'noda ularga men murojaat qildim. Ular albatta bu endi kanallarning hammasi xususiy ekanligi, bularga albatta bir nima deydi, bir ta'sir o'tkazib, bu agarda O'zbekistonga kelishini ta'minlashga harakat qilamiz, lekin qo'limizdan kelishi qiyin degan gap bilan gapirishdi. Ikkinchi tomondan bizga juda ham muhim, masalan, odamlarimizni, jurnalistlarimizni, ularning bilimini oshirish, ularni umuman jurnalistika bo'yicha shu standartlar bo'yicha o'qitish, umuman tajriba almashish, ularni shu xorij, Yevropa matbuotlariga
xizmat safarlari yoki masalan malaka oshirishlarga tashkil qilish masalalarini biz ko'tarib chiqdik. Agressiv propaganda haqida gap ketar ekan, mana 9-may yaqinlashib kelyapti. Keling, konkret bir masalaga munosabatingizni aytsangiz tushunarli bo'ladi. Masalan, o'lmas polk yurishlariga sizning munosabatingiz qanday? Endi men bu masalaga munosabatim shunaqaki, bu bir tomonlama juda bir siyosiy masala deb qaralishi bilmayman qanchalik to'g'ri bo'ladi yoki noto'g'ri bo'ladi. Masalan, ko'pincha bahsli. Chunki yaqinlarini yo'qotgan odamlar o'sha urush davrida o'zini dodalarini, buvilarini yo'qotgan odamlar shu tariqa biz shuni bir eslaymiz deydi. Lekin agarda bir boshqa tomondan qaraydigan bo'lsak, bu nima deydi, tashqi davlatdan O'zbekistonga nisbatan bir g'oyaviy bir masala deydi. Mani shaxsiy fikrim 9-may xotira va qadrlash kuni bo'lib qolish kerak. Sizning Jenevada qilgan 6 daqiqalik nutqingizdan paydo bo'lgan savollarni berdim, biroz o'sha nutqdan tashqariga ham chiqdik. Biroq shaxsan o'zingiz va biznesingiz bilan bog'liq yana bir savolni berish uchun yana o'sha nutqqa qaytishga majburman. Islom Karimov davri matbuot haqida gapirarkan siz bunday dedingiz Jenevada. Yaqingacha O'zbekistonda 98% gazetalar majburiy obuna hisobiga yashardi va ular o'ta zerikarli bo'lgani uchun ham hech kim ularni o'qimasdi va davlat xuddi shunday qilib uni yordam berishga majbur bo'lardi. Siz ham ishlaganmisiz shunday nashrlarda Islom Karimov davrida? Men bunday nashrlarda ishlamaganman, men bunday nashrim bo'lgan. Men ham gazetani egasi bo'lganman, Soliq Info gazetasining asoschisi bo'lganman va Soliq Info gazetasi soliqchilar orqali obuna qilinardi. Soliqchilar orqali soliq to'lovchilar orasida tushuntirishlarni olib borib obuna qilinardi. Hamma gazeta, Xalq so'zi ham, Pravda Vostoka gazetasi, O'zbekiston gazetasi, umuman 98% deganda men faqat darakchini chekirgiza olmayman. Har xil skandvord, krossvordlargina faqatgina sotilardi, tasvir bo'lardi. Prestij mana mashinalardan tashqari qolgan hamma shu postda gazeta bo'ladimi yoki bo'lmasa Vatan Baravar degan gazeta bo'ladimi? Hamma gazetalar faqatgina obuna hisobiga kun ko'rardi. Uni hech kim bir o'z xohishicha borib sotib ola olmasdi. Savolim qayoqqa ketayotganini bilib turibsiz. Rost 24 nashri boya tilga oldik, Anora Sodiqova ishlaydigan. Roparosa bir oy avval e'lon qildi bir maqolada va o'shanda saqingizda bunday deyilgan. Allamjonov Soliq Info tahririyatida ishlagan davrda obunalar majburiy bo'lib, narxi 300 ming so'm atrofida bo'lgan. Bu nashrning majburiy obunasi uchun barcha soliq tizimi xodimlari jalb qilinganini bugun hech kim inkor eta olmasa kerak. Soliq bilan ishlovchi har bir tadbirkor istaydimi yo'qmi obuna bo'lgan. Allamjonovning bugungi iqtisodiy ravnaqi aynan ana shu majburiy obunadan kelgan milliardlar hisobiga boshlangan deyishadi mahalliy jurnalistlar. Taqqoslash uchun o'sha vaqtda boshqa nashrlarda yillik obuna narxi 30 mingdan boshlanib 60 ming so'mgacha bo'lgan narxni tashkil qilgan. Juda uzun edi parcha, shuning uchun yana bir marta eslatib qo'yay, bu Rost us Rost24uz saytida bundan bir oy oldin e'lon qilingan maqoladan parcha edi. Maqolada iddao qilinishicha Soliq Info turmush o'rtog'ingizning mulki bo'lgan. Men hozir masalani bu jihatiga chuqurlashmoqchi emasman, Kamiljon. Savolim juda jo'n. Bugungi kunda O'zbekistonda so'z va matbuotni erkinlikka olib chiqishga urinayotganini iddao qilayotgan komanda boshlig'i Komil Allamjonov chindan ham islohotchimi yo zamonning zayliga qarab ish qiladigan konformistmi? Ruxsat bersangiz, endi hamma narsani mavridi kelganda gapirish kerak. O'sha Rost24 saytida belgilangan narxiga bo'lgan e'tirozni men shuni to'g'lab ketishim kerak edi. Ayting. Nima uchun Soliq Info 300 ming bo'lgan, boshqa gazetalar arzon bo'lganda? Chunki Soliq Info gazetasi buxgalterlar uchun soliq maslahatchisi vazifasini bajargan. Soliq maslahatchisi orqali buxgalterlar milliard pullarni tejash,
yoki bo'lmasa qonunni buzmaslik, soliqlarni to'g'ri to'lash to'g'risida bilimlarni olishgan. U Soliq Info gazetasini jurnalistlar yozmagan, Soliq Info gazetasini soliq maslahatchilari, yuristlar, advokatlar yozgan. Aynan shu turdagi advokatlarning maqolalari har doim juda qimmat. Ular hech qachon oddiy jurnalist masalan o'sha paytda qalam haqiga 50 ming so'm to'langan bo'lsa, ularni qalam haqiga 1.5-2 million to'langan. Bu har doim qimmat xodimlar hisoblangan. Shuning uchun ham uni obunasi ham shunga yarasha qimmat bo'lgan. Va bu yerda to'g'ri aytilgan, meni ilk mablag'larim, ilk mani shu topgan pullarim shu boshlanishi Soliq Info gazetasidan bo'lgan. Bu haqiqat. Va bu gazeta agarda masalan men islohotchi bo'lishni xohlamaganimda, agarda men shu o'zgarishlarni, bu narsani aslida noto'g'ri ekanligini bilmaganimda gazetani hozir yopmagan bo'lardim. Gazeta yopilgan. Bu gazeta u paytda o'zimizning nomimizga qilish mumkin emas edi. Zamoni zayr edi shunaqa. Hech kim o'zining nomiga hatto mashina olmasdi. Hamma shu oila a'zolari nomiga qilingan bo'lgan uchun men ham xuddi shuna qilib oila a'zolarim nomiga o'sha paytda registratsiya qilganman. Lekin bugungi kunda u nashrlar yopilib ketgan. Birinchi bo'lib matbuot kotibi bo'lib ishga kelganimda majburiy obunaga qarshi chiqqan birinchi shaxs men bo'laman. Butun matbuotni shunga chaqirganmanki, gazetalarni hurmatli nashrlar bo'ldi. Endi mana erkinlik berildi. Gazetalarni qiziq qilish, ularni qiziq yoritishga imkoniyatimiz bor. Demak, davlatni yordamidan biz qochishimiz kerak. Mana Soliq Info gazetasi, mana gazetam. Ko'p milliard foyda olib keladigan gazeta, yaxshi ishlab turibdi, lekin men buni yopaman deb o'zim yopib berganman. Va barcha tashkilotlarga majburiy obuna qilishni to'xtatishni o'zim hujjatini chiqartirib taqiq qo'yganman. Shundan o'z xulosa qilsangiz bo'ladiki, men islohotlar tarafdorimanmi yoki bo'lmasa haligi bir zamonga moslashadigan bir shayton bo'lamanmi? Men so'radim, siz javob berdingiz, xulosa chiqarish tomoshabindan. Kamiljon, rahmat sizga katta. Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi Vasiliy Kengash raisi Komil Allamjonov bilan Ozodlikning ozod nazarida suhbatlashdik. Suhbatni men Sarvar Usmon olib bordim. Görüşkünce.